Biz bizga mikrosefaliya tashxisi bilan kelgan 2019-yil noyabr oyida, hozir 2020-yil 25-fevral. Xo'p, nima o'zgarishlar bo'ldi ya shu davr mobaynida? Nima shikoyat bilan keluvdinglar? Biz shikoyatimiz bir kunda to'rt mahal suvga berardi. Xo'p, keyinchi. Chap tomonlama ish harakatlari kamaydi. Harakati yo'qdi chap tomonlama. Yanachi? Hozir yaxshi ancha o'zgarishlar bo'ldi. Sudirga bermay qo'ydi. Sudirga bermay qo'ydi. Aqli o'stimi? Aqli o'sdi sal. Sal nimasi bor, foydasi. Foydasi bor. Boshida chanoq suyaklari nima? Bosh suyaklari o'stimi? O'sdi bosh suyaklari. Bosh suyaklari o'sdi. O'zimga bilindoma. Qanday qayerdan bildingiz bosh suyak o'sganini? Sochini oldirib massaj qildik-da. Ha, biz bergan maz bilan. Shundan keyin yaxshi natija bo'ldi. Yaxshi natijalarga o'zgaryapti. Aqli ham o'syapti, xulqi ham o'zgaryapti. O'zi bu ancha nimasi bo'lyapti, foydasi. Nima bo'ldi? Nima foydasi bo'ldi? Hali o'tir desak o'tirmasdi-da. Men hozir ham endi qaysarligi bor-u, ancha yaxshi tomonga o'zgaryapti. Ancha yaxshi tomonga o'zgaryapti. Rahmat. Tomografiyasi qani? Yaxshi. Ha, shu izmeniye признаки зоны кистозно-рубцовой атрофической генерации. Право полушария головного мозга и лобной области левого полушария головного мозга, асимметричный внутренний гидроцефалия, микроцефалия. Подтверждение данного диагноза можно увидеть здесь. Подтверждение данного диагноза. Шу демек холатты сбатаны корушкун корушкун.